O'shanga o'ynayverasizmi? Bo'ldi, jigar, platka qilib qo'ying, ertaga o'ynaymiz. Kiraman. Bo'ldi, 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 ertaga kirasizlar. Albatta kirasizlar. Lekin chat 3 ta odam podpiska tashlab yuborganda zo'r ish bo'lardi. 145, 120. Karta pul qolmabdi, ertaga bosamiz. Bo'ldi, bo'ldi, bolalar. Xo'p. Xudo xolasa ertaga stream soat 1 da bo'ladi. Xo'p, bitta narsa beraman sizlarga hozir. To'xtab turinglar. Faktor chat. Bola telefoninglar qotayotgan bo'lsa yoki VPN shunaqa narsalar kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu Telegram kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'ysanglar bilasizlar. Arzon narxlarda optimizatsiya telefonlarni maksimal 90 plus FPS qilib olishinglar mumkin. Yokida headshot shunaqa narsalarni bemalol Telegram kanalimizda olsanglar bo'ladi. Telegram kanal Faktor tadbirchisicha chat. O'tamiz, obuna bo'lamiz. Xohlagan narxlarda, chiroyli narxlarda qilib beramiz, jigar. Bosib olsangiz bo'ladi. Shu bilan streamimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xudo xolasa soat ertaga soat 1 da stream bo'ladi. Obeddan keyin, ya'ni soat obedda 1 da stream bo'ladi. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa streamda ko'rishguncha. Xayr, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Faktor.